Seni desam, men aqldan ozaverdim. Xatlar yozdim har kun she'rlar qo'sha qo'sha. Bitta javob kelmasa ham yozaverdim. Sen o'sha ishqilib, men o'sha. Urmayapti ular holda bo'lsam hamki. Kelmasmiding mabodo men olsam hamki. Bilmaysan-da, seni shunday qo'msaymanki, yuragim ham tugaydi. Jo'sh-jo'sh. Tamam, nima bilasanmi? Bo'm-bo'sh ikki tomon nima bilasanmi? Yomon, o'zi yomon nima bilasanmi? Toqatim toq, iztirobim qo'sha-qo'sha. Bir kelsang-chi, yig'lasang-chi boshim silab. Yig'lasang-chi yuzimdagi yoshim silab. Yosh shivirlab, mayin-mayin qoshim silab. Mayli, to'yib bir yig'lab ol, bo'sha-bo'sha.